Ezgu tilaklarni aytamiz takror. Muborak kunlarning bahonasida samimiy mehrimiz etamiz izhor. Shunday qutlug' kunning ostonasida. Tiriklik in'omi o'zi saodat, har olgan nafas uchun keltir shukrona. To'rtta muchamizni etib salomat arafa kuniga yetkazdi yana. Qalbarga jo bo'lib mustahkam iymon Haq degan qo'llarga sof duo to'lsin. Musulmon dindoshim, do'sti qadrdon, arafa kuniga.